25 yillik xatoyingiz bu. Uxlab qolsangiz bo'lmasmidi o'sha paytda? Ye, quda qo'ysangchi unaqa ishlarni. Onasi, bu yoqqa qarang. Xudajon, qarang. Nima Qarang. bo'ldi? Просто gaplashib o'tiribdi. Qo'ysangchi quda, yuring bu yoqqa. Man tushunmadim. Hoy, manga qara. Ona, ko'zingni bos. E, ona. Uni Hey! Ona. Bu nima hurmatsizlik, Oybek aka? Shartnoma bekor bugundan boshlab. Nimadan bilgan? Qo'lim bir joyga tegdi, yumshoq tegdi. Qarang, a, suyulmay xanasa bo'ling. Sizga o'xshaydi o'g'lingiz ham. Yo'q, yo'q, просто endi bu Uni ishni. kim deyapti? E, ishxonada xo'jayin vaqti bo'lmaganligi uchun men bularni обед ga olib keluvdim. Yo'q, ey, men aytdim, aytmadim. Hey, seni to'xtang. To'xtang, to'xtang. Ey, Shartnomani bekor qildinglar, ona. Ada buldim.